Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi shou biznes yangiliklari birinchidan bo'lib bizning kanalimizda. Shamollab qolganman. Yana menga o'xshab kimlar shamollab qolgan o'rtoqlar. Va nihoyat mana sizlar bilan o'ylab qarasam 2024-yilda endi ko'rishib turgan ekanmiz, chunki mana birinchi selfie videoyim. Yaxshi dam oldinglarmi? Bayramlarni yaxshi o'tkazib oldinglarmi o'rtoqlar? Kayfiyatlar qanaqa? Men bugun ishga chiqmayman, chunki dizayner o'quvchilarim keladigan kun. Anchadan beri ishga chiqolmadim. Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Sado internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Va aynan mana bugunga reja bo'yicha mana dars kunlarimni qo'yishgan. Shunaqa 3 kun mobaynida dars o'taman. Yangi kurslarimiz haqida so'rayotganlar uchun keyinroq aniqlashtirib, qaysi kunlarda yangi kurslarimiz ochilishi haqida informatsiya beraman hozircha. Bilmaganlar o'ylab qolishi mumkin. Atigi 3 kun dars o'tar ekanman dizaynerlik sohasi bo'yicha deb. Yo'q, bizani kurslarimiz 3 oy mobaynida o'qitiladi. Faqat men dars bermayman. Mana tashqari juda ham ko'p mutaxassislar dars berishadi. Chunki shunaqa qiziqarli qilib darslarimizni, ya'ni kurslarimizni komplekt qilib tayyorlaganmiz. Image mutaxassislarining darslari bor, illyustratorlarni, undan tashqari konstruktor, ya'ni bichuvchi,